Assalomu alaykum. Sizlar Mr. English akademiyasining Murphy uchun maxsus mavzulashtirilgan audiosini tinglamoqdasiz. Administratorimizning talablariga binoan aynan shu unitga kelganda telefon raqamlarimizni eslatib o'tishim kerak ekan. 93 kodi bilan 062 22 11 raqamlariga qo'ng'iroq qilib, bizning akademiyamizga ham onlayn ravishda, ham real holatdagi darslarimizga a'zo bo'lishingiz mumkin bo'ladi. Demak, bugungi o'tadigan mavzuyimiz present perfect. Present perfect nima degani? Boshqa zamonlarni, masalan, past simple, o'tgan zamon, past continuous, o'tgan davomli zamon, present simple, hozirgi oddiy, present continuous shularda o'tdik. Demak, bularni birinchi eshitganimizdayoq taxminiy kamida 15-20% bu zamon haqida tushuncha bor edi. Lekin present perfect hozirgi aniq zamon deyarli tushuncha paydo bo'lmaydi. Shuning uchun ham aynan shu yerga kelganda o'quvchilar qiynaladi tushungani 1. Chunki o'qituvchi ham qiynaladi tushuntirgani 2. U qaysi ma'noda? Ya'ni buni tushuntirish uchun buni tushuntirishni juda ko'pchilik talabalar aynan shu mavzuga kelganda to'xtalib qolishi yaxshi tushunmaganidan yoki tushuntira olmaganidan bo'ladi. Aniq bu yerda qanaqadir sabab bo'ladi, boshqa hech narsa bo'lmaydi. Demak, ya'ni ikkalasi birdaniga bo'lmaydi. O'qituvchi yaxshi tushuntirsa yo o'quvchi tushunmay qolishi mumkin emas. Xullas, agar guruhda kimdir tushuna olsa, demak qolgan o'quvchilar ham tushunish kerak bo'ladi. Bunda o'qituvchida ayb bo'lmaydi odatda. Lekin juda ko'pchilik o'qituvchilar aynan shunga kelganda nimagadir yuragi siqiladi-da, tushuntirgani qiynaladi. Bizda ham boshida shunaqa edi, lekin keyin misollar topib, bunga to'g'rilab olganimizdan keyin muammolar ancha hal bo'lib ketdi, xudo xohlasa. Demak, bu o'qituvchini sinaydigan zamon ham deyiladi. Ya'ni aynan shu mavzuni tushuntira olsa, demak o'qituvchi yaxshi o'qituvchi hisoblanadi. O'zi ingliz tilida bunday zamonlardan jami bunday zamon emas, shunday mavzulardan 3ta bor. O'shalardan bittasi present perfect bo'ladi. Ya'ni o'qituvchini tajribasini sinovchi zamon hisoblanadi bu. Demak, harakat qilamiz o'z tajribamizni namoyon etishga. Bu zamon aytdik, hozirgi aniq zamon. Kitobga qaraydigan bo'lsak, present perfect 1 deb qo'yibdi. Bu o'sha bu zamonni 3 ga bo'lib o'tilinadi. Aslida bitta zamon bu, bundan keyin 2 kelsa bu boshqasiga ekan, ikkinchisiga ekan, masalan, bitta zamonni shunchaki 3 ga bo'lib o'tilinyapti, xolos. Demak, birinchisini ko'radigan bo'lsak, buni birinchi mavzusini qoidasi shuki, voqea hodisa o'tmishda sodir bo'lsin u, natija hozirda ma'lum bo'lsin. Ya'ni voqea o'tmishda sodir bo'ladi, natijasi esa hozirda ma'lum bo'lib turadi. Ana o'sha zamon present perfect bo'ladi. Birinchi mavzusi uchun aynan tushadi bu gap. Endi misol keltiramiz. Masalan, bir do'stingiz bilan do'stingizni uyiga bordi, ketyapsiz. Eshikni tagiga yetib kelganda, kvartirasini aytyapti. Present perfectni bilmaydi u umuman va faqatgina past simple hamda presentdan foydalanib gapirishga majbur bo'ladi agar. Hozir tushunib olasizlar voqealar rivojini. Menda kecha kalit bor edi. Men kecha kalitimni yo'qotib qo'ydim. Kecha kalitimni izladim, lekin topa olmadim. Shu sababli hozir menda kalit yo'q va men eshikni ocha olmayman. Mana present perfectni bilmaganligining orqasidan 5ta gap gapirishga majbur bo'ldi. Lekin u present perfectni bilsa-chi, nima bo'ladi? Present perfectni bilsa, u shunchaki aytadi. Ya'ni voqea o'tmishda sodir bo'lsin, qoidani eslab o'tamiz. Natijasi hozirda ma'lum bo'lsin yoki hozirgacha ma'lum bo'lsin, shunday davom etsin. U nima deydi? Shundoq cho'ntagini kavlaydi-da, deydi, kalitimni yo'qotib qo'ygandim. Mana mana shu narsa sizga present perfect bo'ladi. Ya'ni o'tgan mavzularimizda aytib o'tganimizdek, tinglovchini o'ylash kerak. Tinglovchi bundan nimani tushundi? Kalitimni yo'qotib qo'ygan, cho'ntagini shundoq ko'vladi. Kalitimni yo'qotib qo'ygandim-u, dedi. Siz nimani tushundingiz? Demak, kalitni o'tmishda yo'qotgan. Izlagandir, izlamagandir, farqi yo'q. Unda hozir kalit yo'q va eshikni ocha olmaydi. Tushundinglarmi? Ya'ni to'g'ri tushuntiryapti, kim tushuntiryapti deb qo'yamiz. Eshikni ocha olmaydi. Mana o'tmishda sodir bo'ldi. Natijasini qachon aytayapti? Hozir aytayapti yoki natijasi qachongacha davom etayapti? Hozirgacha davom etayapti. Yoki yana bir boshqa misol. Present perfectni bilmasdik.
Ko'p misol keltiraman. Kalta yeyishga ham sabab bo'ladi odatda. Qaysi ma'noda? Xo'p. Hammaga nasib qilsin. Agar yo'q bo'lsa, dadangiz yangi Captiva olib keldi. Captiva olib keldi. Keyin siz keldingizda kimdir mosh Captiva'ni oynasini sindirdi dediysa, someone broke the window of Captiva. Ya'ni mashinani oynasini sindirdi. Endi dadangiz bunda nimani tushundi? Kimdir mashinani oynagini sindirayotganda siz ko'rgansizda indamasdan to'g'ri dadangiz oldiga kelib aytayapsiz. Dadangiz quloqingiz tagida bitta sho'rvani qaynatadi-da indamadingmi axir dedi. Muammo paydo bo'ldimi? Kalta yedingizmi? Endi bu present perfect'i bilmagan holatda siz o'tmishda gapirdingiz. Endi present perfect'i bilsangiz nima deysiz? Dadangiz oldiga kelasiz-da, dada kimdir Captiva'ni oynasini sindiribdi deysiz. Mana sindiribdi, sindirdi emas, sindiribdi deysiz. Endi dadangiz nimani tushundi bunda? Demak, kimdir o'tmishda mashinani oynasini sindirdi va siz uni natijasini endi ko'rdingiz. Ya'ni kim sindirganini ko'rmadingiz-da, natijani ko'rdingiz. To'g'rimi? Endi bunda dadangiz nima deydi? Ha, demak bunda ham ayb yo'q, bu ko'rmagan, ko'rganda aytardi deydi. Mana sizga present perfect. Ya'ni voqea o'tmishda sodir bo'lib, natijasi hozirda ma'lum. Endi qizlar uchun bir misol. Ayiz aytdi, qizim bugun nima qilamiz, mantiq qilamiz dedi. Xolinikiga bor. Mantiq oson olib kel. Dedi. Degandi, endi qiz bordi. Bordingiz, xo'p. Bordingiz, uyda hech kim yo'q ekan xolinikida. Ular tashqariga uyda yo'q ekan, tashqariga chiqib ketgan holatda. Endi keldingizda siz ayizga, ha? Nimani aytasiz? Present perfect'ni bilmaysiz, past simple'da gapirishga majbursiz. Aya, xolam tashqariga chiqib ketdi deysiz. Ayiz nimani tushundi? Ayiz shuni tushundiki, siz bordingiz, xolingizni ko'rdingiz. Va voqeani aytdingiz ham, u eshitib turib chiqib ketdi. Mantiqozonni berish niyati yo'q. Ikkita oila bir-biri bilan urushib ketishi mumkinmi? Present perfect bilmaganlik oqibatida, ya'ni aya, xolam tashqariga chiqib ketdi desiz, demak, ha deydi. Bu borgan, aytgan, eshitib turib chiqib ketib yuborgan deydi. Endi present perfect bilsa nima deydi? Kelasizda aytasiz. Aya, xolam tashqariga chiqib ketibdi deysiz. Endi ayiz nimani tushundi? Xolingizga borgansiz. U borishidan oldin xolingizlar chiqib ketgan, ha? Va siz natijani endi ko'rgansiz. Ya'ni voqea o'tmishda sodir bo'lyapti, natijasini siz ayizga endi aytyapsiz. Xuddi shu narsa present perfect bo'ladi. Mana hozirdagi aniq zamon degani mana shu bo'ladi. Ya'ni natijani gapir deydi-yu, xuddi shu narsa shu. Tashqariga chiqib ketibdi. Oynani sindiribdi. Kaltimni yo'qotib qo'ygandim. Endi bitta ipdi degan qo'shimchaga yopishib olmanglar. Gandim degan qo'shimchaga yopishib olmanglar. Bu yerda maqsad tushuntirishlik uchun aynan urg'u berib gapirdik. Maqsad nima? Agar tinglovchi, tinglovchi, tinglovchi deb ko'p aytyapmiz. Mana shu yerda yana mahkam shov olish kerak. Demak, siz agar present perfectda gapiradigan bo'lsangiz, tinglovchi o'zi shundoq ham tushunadi. Voqea, ya'ni o'tmishda bo'lgan bo'lsa ham, xullas siz aytayotgan gapni u tushunadiki, ha, demak, hozir ham shunday ekan deb o'ylaydi. Ya'ni natijasi shu ekanligini biladi. Endi kitob bo'yicha ketyapmiz. Formulaga qaytamiz. Formula oddiy. Qoyalardan farq qiladi-yu, lekin struktura jihatdan o'xshash. Subject plus have has plus verb 3 yoki ed plus komplementar. Ya'ni biz noto'g'ri fe'llar ro'yxatini yodlagandik. Birinchi sutunda verb 1, ikkinchi sutunda V2, üçüncü üstünde V3 de olsaydık. Demek üçüncü üstündeki fiiller bana endi işletilinlerdi. Endi gerek buladı biz için. Çünarlı mı? Demek have bilamiz IV yüzeyge, has bu hişi itge. Şunu yakarıp acıda durağımız. Bunu hazır yana kitapta kayıtadan görüp çıkağımız o. İstatı bu yapma. Demek kitapta kayıtadan bulsak. Kir ayak giyim durdu. Bu kimiki? Talabaniki bo'lsa kerak o'zidan. Xo'p, u oyoq kiyimini tozalayapti. Demak, bu talaba emas, talabaga zarlam kelgani yo'q. Endi nima deyapti? I have cleaned my shoes. Men
oyoq kiyimimni tozaladim. Endi bu yerda gapiruvchi emas, yana o'sha tinglovchi. Demak, sizga kimdir I have cleaned my shoes desa, demak, u oyoq kiyimini oldin tozalagan, lekin natija nima? Hozir toza o'sha narsa. Siz shuni tushunishingiz kerak. Demak, siz ham shu ishni qilgan bo'lsangiz, o'tmishda tozalagan bo'lsangiz, kimgadir oyoq kiyimingizni tozalaganingiz va uni hozir tozalagan bitta gap bilan aytmoqchi bo'lsangiz, I have cleaned my shoes. I bu yerda subject, have formuladagi have hasdan have da tanlab oldi. Cleaned batta v3 yoki ed degandik, ya'ni noto'g'ri fe'llar ro'yxatida clean degan so'z yo'q. Shuning uchun ham ed ni qo'shib qo'ya qolamiz. Keyingisi they are at home. Ular uyda qachon? Hozir uyda. Endi o'tmishda hozir bo'lib turibdi bu. Ular uyda. They are going out. Ular tashqariga chiqib ketyapti. Endi they have gone out. Mana. Ular tashqariga chiqib ketibdi. Natija nima? They are not at home now. Ular uyda emas. Ya'ni siz ham tinglovchi sifatida yana aytyapmiz. Tinglovchini umuman esdan chiqarmaslik kerak. They are not at home. Ular uyda emasligini tushunyapsiz hozir. Ya'ni ular tashqari chiqib ketibdi desa, siz bilasizki, demak, o'tmishda chiqib ketdi va natija hozir ular uyda emas. Shuni bilaverasizmi? Demak, o'sha gapni bildirish uchun present perfectdan foydalanish kerak. They bu yerda subject, have davolayapti. Gone mana go, went, gone va uchni oldi. Out komplementar hisobida kelyapti. Tushunarlimi? Demak, yana umuman olganda o'tmishda sodir bo'lgan hodisani natijasini hozirda aytadigan bo'lsak, present perfectdan foydalanamiz. Mana endi yana formulani bizga asosda beryapti. IV yuzaga have ni qo'y. Inkor qilmoqchi bo'lsang, not ni qo'y. Va he she itga has ni qo'y, inkor qilmoqchi bo'lsang, not ni qo'y deyapti. Keyin V3 yoki V ED deyapti. Ya'ni clean it, finish it bular oddiy fe'l bo'lgani uchun, to'g'ri fe'l bo'lgani uchun ed qo'shyapti va noto'g'ri fe'llarni esa uchinchi sunidan olib qo'ya qolyapti. Done, been, bought, taken, began. Endi savol shakli qanday? Savol shaklida have has ni oldiga chiqargin deyapti. Keyin subject kelsin deyapti. O'ziga mos ravishda have ga IV use, has ga he she va V3 yoki ed kelsin deyapti. Demak, katta bo'lib qoldinglar ingliz tili olamida. Bu degani not qo'shsa inkor bo'lishini, has oldiga chiqsa so'roq bo'lishini ancha bilasizlar endi. Ya'ni azaldan o'zi shunaqa bo'lib kelyapti. To be oldiga chiqdi, yordamchi fe'l oldiga chiqdi, so'roq bo'ldi. To be ga not qo'shildi, yordamchi fe'lga not qo'shildi, inkor bo'ldi. Demak, bunda ham xuddi shundek. We use the present perfect for an action. Biz foydalanib present perfectdan harakatgaki in the past, o'tmishdagi with a result now. Natijasi hozirda bo'lsin lekin. Demak, kimdir sizga I have lost my passport desa, o'sha gapda siz demak tinglovchi sifatida tushunishingiz kerakki, chunki bu present perfectda gapirdi. I can't find my passport now deganda eshitishingiz kerak. Ya'ni pasportimni topa olmayapman. Bu degani o'tmishda yo'qotib qo'ydim, qaysidir qachondir va menda hozir pasport yo'q, chunki topa olmayapman degan narsa bittada chiqib ketyapti. Pasportimni yo'qotib qo'ygandim degandek gap bo'lib qolyapti bizga. She has gone to bed. U yotoqqa ketibdi. Ha? O'tmishda ketdi va u hozir qayerda natijada? She is in bed now. U hozir yotoqda. We have bought a new car. Biz yangi mashina sotib oldik. Bitta nima bo'ldi? Demak, o'tmishda sotib oldi va ularda hozir ham yangi mashina borligini biz tushunyapmiz. Shunaqa bo'lish kerak. Present perfect shunaqa. It is Kay's birthday tomorrow and I haven't bought her present. Ertaga Kay'ning tug'ilgan kuni va men unga haliyan sovg'a sotib olmadim. Ya'ni o'tmishdan to hozirgacha natija davom etsin dedik-a bitta qoidasida. Ya'ni o'tmishda ham olmadingiz va o'sha natija hozirgacha davom etayotganligini tushunishi kerak yoki tushunishimiz kerak. Hope is on holiday. Hope ta'tilda deyapti. Endi ikkinchi sheriga aytyapti. Oo deyapti. Yo'q deganda. Va hasiga u qayerga ketgan? Ya'ni qayerga ketgan? Ya'ni o'tmishda ketganligi aniq. Natijasini, demak, u bu yerda emas natijasi. Qayerga ketgan deyapti. Has oldiga chiqdi. Endi bilasizlar, asosiy so'roq so'zlar bor, ular doim birinchi keladi. Where ham birinchi kelyapti.
Are they still having dinner? Ular haliyan kechki ovqat yeyishyapti mı? No, they have finished. Yok, ular tugatishgan. Yani o'tmishda tugatdi. Natijasini qachon aytyapti? Hozir aytyapti. Yok, ular tugatishgan deyapti. Demak, xuddi shu narsa present perfect bo'ladi. Boshi tushunish qiyin bo'ladi. İkinci, üçüncülerini o'tganimizdan keyin yanada aniqlashib boradi bu zaman. Siz uchun xudo xohlasa. Demek bunga berilgan mashqlarni albatta bajarish majburiy. 15-chi unitni o'ng tomonini demek albatta ishlash majburiy. Çünkü bularsiz tushunish qiyin. Lekin tushunib olganingizdan keyin ishlatish ancha osonlashadi. Yani siz ancha so'zlardan cheklanasiz. 4-ta 5-ta gapni o'zida shundoqona birlashtirib chiqarib beradigan zamon. Bu ham asosiy zamonlardan hisoblanadi. O'zi bundan keyin asosiy hisoblanadigan zamon yo'q. Bo'ldi, shu bilan siz uchun deyarli zamonlar tugaydi. Endi ingliz tilini asosiy qismiga kirish o'zi tugagan bo'ladi va u yog'iga endi ancha sizda yangiliklar ko'payib boradi, yaxshi ma'noda. Chunki siz qiyin bosqichda o'tib bo'lgan bo'lasiz. Kelishdingmi? Sizlar Mr. English Akademisining Murphy uchun mavzulashtirilgan maxsus audiosini tingladingiz. E'tiboringiz uchun rahmat.